Xorazmda topa olmay yana adolatni izlab 22-sentyabrda Gullandan Toshkentga piyoda yo'lga chiqqan xorazmlik jurnalist va shoir Mahmud Rajab advokatdan voz kechdi. So'nggi ma'lumotga ko'ra, unga ochilgan jinoyat ishi ichki ishlar bo'limidan Xorazm viloyat prokuraturasiga o'tkazilgan, yaqin kunlarda ayblov xulosasi e'lon qilinishi kutilmoqda. Tafsilotlar bilan Mehribon. 56 yashar jurnalist va shoir Mahmud Rajab hamda Shabnam taxallusi bilan blogerlik qilayotgan 32 yashar Nafosat Ollashukurova Urganch shahar ma'muriy sudi qaroriga ko'ra huquqbuzarlikda ayblanib, 10 sutkalik qamoq jazasini o'tamoqda. Ozodlikka 26 sentyabr kuni ma'lum bo'lishicha Mahmud Rajabga ochilgan jinoyat ishi yakunlangan va ish ichki ishlar bo'limidan Xorazm viloyati prokuraturasiga o'tkazilgan. Endilikda ayblov xulosasi e'lon qilinishi kutilmoqda. So'nggi olingan ma'lumotga ko'ra, Mahmud Rajab advokatdan voz kechgan. Xalqaro tashkilotlardan biri tomonidan Mahmud Rajab himoyasi uchun ajratilgan advokat 26 sentyabr kuni Urganchga borib, jurnalist bilan uchrasha olmasdan ortga qaytgan. Advokat yigitga Mahmud Rajab o'zini o'zi himoya qilish maqsadida himoyachidan voz kechgani borasida ariza yozganini aytishgan. Mahmud Rajab joriy yilning mart oyida Istanbuldan muxolifatchi shoir Muhammad Solih asarlarini olib kelayotganda Toshkent aeroportida ushlanib, qo'lidagi kitoblar taqiqlangan adabiyotlar sifatida olib qo'yilganida. Keyinchalik Mahmud Rajabga nisbatan O'zbekiston jinoyat kodeksining 246-moddasi, 1-qismi, ya'ni kontrabanda moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani ma'lum bo'ldi. Bu modda bo'yicha aybdor deb topilgan shaxsga 5 yildan 10 yilgacha bo'lgan qamoq jazasi ko'zda tutilgan. Mahmud Rajab qarindoshlari hamrohligida aynan ana shu ish to'xtatilishini so'rab Toshkentga piyoda yo'lga chiqqan edi. Xorazmdan Toshkentga piyoda yurish boshlagan xorazmlik jurnalist Mahmud Rajab va uning yaqinlari ustidan sud majlisi 23 sentyabr kechqurun soat 10 da boshlanib, 24 sentyabr tongi soat 4 da tugadi. Sud qaroriga ko'ra Mahmud Rajab va bloger Shabnam Ollashukurova 10 sutkadan qamoq jazasiga hukm qilindi. Shu paytgacha ularning nimada ayblanayotgani ozodlikka ma'lum emas edi. 26 sentyabr kuni ularga qo'yilgan ayblov borasida ozodlik yangi ma'lumotlarni qo'lga kiritdi. Mahmud Rajab va bloger Shabnam Ollashukurova ma'muriy javobgarlik kodeksining 3-ta moddasi bo'yicha aybdor deb topilgan. Ya'ni 183-modda mayda bezorlik, 192-modda maishiy shovqinga qarshi kurash talablarini buzish va 202-modda ruxsat etilmagan yig'ilishlar, mitinglar, ko'cha yurishlari va namoyishlar o'tkazish uchun sharoitlar yaratish moddasi bo'yicha aybdor deb topilgan. Bloger Shabnam Ollashukurovaning yaqinlari uni noqonuniy ravishda 10 sutkaga qamalganini da'vo qilishmoqda. Ma'muriy javobgarlik kodeksining 29-moddasiga ko'ra, ma'muriy qamoqqa olish 3 yoshgacha bolasi bo'lgan ayollarga nisbatan qo'llanilishi mumkin emas. Shabnam Ollashukurovaning 3 yoshga to'lmagan 2 egizak farzandi bor. Hozirda bolalarga Toshkentda Shabnamning onasi qarayapti. Barmoq bilan sanarli internet nashrlarini aytmaganda, mahalliy matbuot ushbu norozilik voqiyasi haqida deyarli yoritmadi. Ayni paytda Xorazm telekanalida 24 sentyabr kuni ushbu norozilik yurishi ishtirokchilarini qoralovchi ruhdagi ko'rsatuvlar namoyish qilindi. Bu ko'rsatuvlarda oddiy aholi vakillari deya taqdim qilingan shaxslar yurish ishtirokchilari harakatini keskin qoralash haqida intervyu berishgan.